hozir oyijon o'zim qarayman. Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling. Kim kerak? O'ktamov Sararbek uylarimi? Ha, men ayollari bo'laman, tinchlikmi? Men bankdan keldim. Eringiz shu oy 10-sanasida kredit to'lovini qilish kerak edi. Necha marta qo'ng'iroq qildim, ogohlantirdim, haligacha to'lagani yo'q. Ha, uka, bu oy ozgina maoshlari kechikdi, lekin siz xavotir olmang, albatta to'laymiz. To'lov qilishga qurbingiz yetmas ekan, kredit olishga balo bormidi? Voy, to'laymiz deyapman-ku, iltimos. Pul tushishi bilan birinchi sizlarni to'lab qo'yamiz, xo'pmi? Iltimos. Menga ham har kimning eshigi tagida sarg'ayib turish zaril kelgani yo'q. Xo'p, tushundim. 3 kun ichida to'lov qilmasa, bizdan xafa bo'lib yurmanglar. Rahmat sizga.